Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun Urganch davlat universiteti texnika fakulteti qurilish kafedrasida tajriba ishini o'tkazyapmiz. Bu tajriba ishimizda, demak, qumning yeriklik modulini aniqlash bo'yicha o'tkazamiz. Bu qum yeriklik modulini aniqlash, biz bilamizki, GOS 87-35-88 bo'yicha aniqlanadi. Bu tajriba ishimizda o'tkazishdan asosiy maqsad qumni yeriklik modulini aniqlash, biz bilamiz, asosiy hassalardan biri hisoblanadi. Shuning uchun bu betonning tarkibida uni mustahkamligini oshishiga asosiy omillardan biri hisoblanadi. Qumning yeriklik moduli biz bilamizki 1 dan 3.5 gacha aniq 3.5 gacha bo'ladi. Ya'ni biz 1 dan 2 gacha, 2 dan 2.5 gacha, 2.5 dan 3 gacha va 3 dan 3.5 gacha bo'ladi. Qumning yeriklik moduli biz oddiy og'ir betonlar uchun 2 dan 3 gacha bo'lsa, bu bizda normal holatdagi qum deb olamiz. Ushbu tajriba ishimizda yaqindan yordam beradi. 211-chi qurilish materiallari, buyumlari va konstruksiyalar ishlab chiqarish ta'lim yo'nalishi talabalarimiz Yusupova Zumrad ham Polvonov Shahriyorlar mana yaqindan yordam beradilar. Bugungi tajriba ishimizda bizga kerak bo'ladigan asosiy ishlarimiz quritish shkafi. Bu quritish shkafimiz karerlerden keladigan qumlarimizni quritishda yordam beradi. Elektr toplama, keyin 0.01 gram anaqlikdagi elektrik tarozi ham bizga qum kerak bo'ladi. Bu tajriba ishimizni bajarish uchun bizga 3 kg qum o'lchab oldik. Avvalambor bu qumni qaysi karyerlardan kelganligini aniqlashimiz kerak. Daryo qumi, tog' jarqumlari, keyin tanadorlik tarkibini aniqlashimiz kerak bo'ladi hamda namligini. Buning uchun biz hozir mana shu formuladan foydalanamiz va qumimizni namligini aniqlashimiz uchun quritish shkafida quritib olamiz. Ushbu 3 kg namunani quritish shkafida 105-110 gradus haroratda quritib olamiz va buni massasini har 20 daqiqada o'lchab turiladi. Bu qumimizni har 20 daqiqada qayta-qayta o'lchash natijasida qumimizning massasi 2907 gramni tashkil qildi. Endi mana bu formula yordamida qumimizning namligini aniqlab olamiz hamda foizini aniqlaymiz. Bu 3 kg qum natijasi qum namunamizni elektr to'plam yordamida elab olamiz. Bunda har bitta elakda 1%dan qoldiq qolish kerak bo'ladi. Elash nimasida bizga 2 xil usulda elanadi. Birinchisi vibrastol yordamida elanadi. Ikkinchi usuli bu qo'l bilan silkitib elash bo'ladi. Biz hozir qo'l bilan silkitib elab olamiz. Her bir elekte 1%'den kaldık kalın kalı. Kumumuz neyimiz? Fırkındır. Karın. Şimdi işini kumlu ölçeşten başlayımız. Her bitta elekte kalan kum kaldığını idişimizin tarazıya koyandan ki körsatkişini orada turuş gerek oladı.
Mana hurmatli talabalarimiz bana yakından yordam berdilar. Endi bu tarafiga hisob kitob ishlarini amalga oshiramiz. Bu hisob kitob ishlarimiz qanday amalga oshiriladi? Birinchi navbatda dastlab kuritilgan massamiz 2907 gramni tashkil qilinadi. Buni 100% qilib oladigan bo'lsak, dastlabki 10lik elakda o'tgan grammimiz 2.2 gramni tashkil qiladi. Shundan x% ni topadigan bo'lsak, ya'ni to'la qoldiqimiz 0.07 ni tashkil qiladi. Keyingi 5lik elakda o'tgan qoldiqimiz 3.1 gramni tashkil qiladi. Buni qoldiqni to'la qoldiqni aniqlagan bo'lsak, 0.10 ni tashkil qildi. Buni quyidagi jadval yordamida tushuntirishimiz mumkin, ya'ni 5lik hamda 10lik elaklardan o'tgan qoldiqlarimizni 2907 gram massa bilan 100% deb aniqlab, to'la qoldiqni aniqlab oldik. Qava 2.5lik elakdan o'tgan qoldiqimiz uchun ya'ni 2907 gramdan ayiramiz. 5lik hamda 10lik elakda o'tgan 2.2 hamda 3.1 gram qoldiq to'la qoldiqlarimizni massasini qo'shib turib, ikkalasini ayiramiz. Shunda bizdagi massamiz 2901 gramni tashkil qildi. 2901 gramni demak, bizda 2.5lik elakda o'tgan qoldiqimizni grammdan 100% deb tayinlab olamiz. Ya'ni bunda 2901 gramni 100% deydigan bo'lsak, 3.9 gramni x% deb qolganlari uchun to'la qoldiq uchun 3 tartibda aniqlanadi. Kumni yiriklik modulini aniqlash hisob kitoblar natijasida, demak, bizning natijamiz, ya'ni 2.5lik elakda o'tgan qoldiqimiz 0.13 ni tashkil qildi va 416 elakda o'tgan qoldiq elaklar to'plamidan qolgan qoldiqimiz 101.8 tashkil qildi. Demak, biz 2.5lik elakda o'tgandan 0.116 dan o'tgan elakkacha bo'lgan qoldiqlarni jamisini qo'shib turib 100 ga bo'ladigan bo'lsak, bizga qumni yiriklik modulini aniqlagan paytimizda 2.2 ni tashkil qildi. Demak, bu qumimiz talabalarimiz bilan aniqlagan paytimizda yiriklik modulini 2.2 bizga kerak bo'ladigan asosiy hosillardan biri shu 2.2 ni tashkil qildi. Ya'ni bu bizga yaroqli qum ekanligini aniqlab olishimiz mumkin. Xulosamiz shu bo'ladi.